Sahamızda geodeziya ve kartografiya faoliyati uchun litsenziya berish Vazirlar Mahkamasi 510 sonli qaroriga muvofiq amalga oshirib kelinadi. Litsenziya berishda davlat korxonalari va tashkilotlari, tadbirkorlik subyektlari tomonidan taqdim etiladigan hujjatlar tarkibi ma'lum, o'sha hujjatlar tarkibi va muddatiga muvofiq ma'lumot taqdim etilsa, qo'mitamiz tomonidan maxsus ishchi guruh ham bor, ishchi guruh o'rganib chiqilib, ishchi guruh xulosasi ijobiy bo'lgan taqdirda litsenziyatlarimiz tomonidan litsenziyaga ega bo'lardi. Hozirgi kunda prezidentimizning qarori qabul qilindi, 60-44 sonli litsenziya va ruxsat etish tartib-tamoyillarini yana takomillashtirish to'g'risidagi chora-tadbir. Mazkur farmonda asosan nazarda tutilayotgan mexanizmlar litsenziyalash turi bizning sohamizda xabardor etish yo'nalishiga o'tkazildi. 2021-yil 1-yanvardan boshlab xabardor etish tizimi joriy etiladi. Oldin taqdim etiladigan hujjatlar o'sha tadbirkorlik subyekti yoki korxona yuridik shaxs haqidagi ma'lumot, uning mavjud mutaxassisni diplom nusxalari, tegishli o'qigan diplom nusxalari, ish stajlari to'g'risidagi ma'lumotlar, shuningdek mavjud asbob-uskunalar to'g'risidagi ma'lumotlar, meteorologiya sertifikatlarining mavjudligi to'g'risidagi ma'lumotlar, normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi ma'lumotlar taqdim etilardi. Taqdim etilgan ma'lumotlar an'anaviy usulda mutaxassislarimiz, ekspertlarimiz tomonidan tahlil qilib, ijobiy deb topilganda talabgor tomonidan taqdim etilgan hujjatlarga asosan litsenziya berilardi. Hozirgi kunda kelib, mazkur yangi talabga muvofiq axborot kommunikatsiya texnologiyalari joriy etilyapti. Yagona davlat interaktiv xizmatlar portali orqali murojaat bo'ladi. Murojaat bo'lganda tegishli hujjatlarni bevosita taqdim etilmasdan, balkim elektron nusxasini yuboriladi. Bunda asosiy talablar etib mavjud korxonani ma'lumotlari, o'sha o'lchov asbob-uskunalari yoki mutaxassis to'g'risidagi ma'lumotlari ma'lumotlarini axborot tizimi orqali tegishli vakolatli organlar bilan hamkorlikda axborot tizimi orqali yig'iladi. Oldin priborlar to'g'risidagi, o'lchov asbob-uskunalari to'g'risidagi ma'lumotlar taqdim etilganda, buni bizning nazorat ekspertlarimiz o'z standart tizimidan bog'lanib, uni haqqoniyligi tekshirib chiqilardi. Bugungi kunga kelib, axborot tizimi yangi kelayotgan yildan boshlab axborot tizimi orqali standart tizimidan avtomat tarzda ushbu o'lchov asbob vositalari sertifikatsiya meteorologiyadan o'tganligi to'g'risidagi ma'lumot tasdiqlanadi. Yoki mutaxassisning diplomi to'g'risidagi ma'lumot, uni tashkilotda ishlayotganligi to'g'risidagi ma'lumotlar o'sha yagona mehnat milliy ma'lumotlar bazasidan yoki oliy ta'lim tizimidagi bazadan yoki tadbirkorlik subyektlarini hozir kunda amalda shunaqangi bor yoki yo'qligi to'g'risidagi ma'lumotlarni statistika qo'mitasi yoki bevosita davlat soliq qo'mitasining ma'lumotlar bazasidan API tizimi orqali tekshirib, o'zi yakuniy xulosaga kelinadi. Hech qanday bu yerda o'sha nazorat organ inspektorlarini yoki bizning sohamiz vakillarini aralashuvi bu yerda yo'l qo'yilmaydi. Normativ huquq hujjatlar bo'lishligi degan talab oldin mavjud, hozirgi kundagi 510 sonli qarorimizda mavjud bo'lsa, yangi talab bo'yicha normativ huquqiy hujjatlar bizning soham tizimimizdagi veb saytimizda ro'yxati keltirilgan bo'ladi. Mazkur ro'yxatga kirib, davlat korxonalari, tashkilotlar yoki tadbirkorlik subyektlar, yuridik shaxs kirib, tegishli o'ziga normativ me'yori yoki texnik hujjatlarni olib, foydalanishi ta'minlanadi. Ulardan bu hujjatlar talab qilinmaydi. Axborot tizimini joriy etish bilan xabardor etish tizimida asosan hech qanday vakolatli organ tomonidan qaror qabul qilinmaydi, balkim o'sha faoliyatni boshlovchi tomonidan faoliyatni xabardor etgandan keyin uni elektron reyestrda
hisobi yuritiladi va doimiy qonun hujjatlarga muvofiq faoliyat olib borishini nazorat qilib boriladi, monitoring qilib boriladi. Bundan tashqari yana tadbirkorlarimizga yaratilayotgan qulayliklari shundan iboratki, muddatlar juda qisqa. Shuningdek, to'lov tizimi oldin 4 bazaviy miqdordagi to'lov qilinsa, hozir kunda bazaviy hisoblash miqdorining 50%gacha miqdor to'lov qilinadi. Shu miqdordan oshmagan holda tadbirkorga o'sha belgilangan xabardomasi hamma hujjatlari to'g'ri bo'lgan taqdirda xabardor etish to'g'ri deb hisoblanadi va uni elektron reyestrga ma'lumotlar kiritiladi. Shuningdek, geodezik kartografik faoliyati bilan shug'ullanishda hozirgi kunda o'lchov asbob-uskunalar vositalari jihozlarini yagona ma'lumotlar bazasi mavjud shakllanmagan edi. Shu ma'lumotlar bazasini avtomatik shakllantiriladi. Shuning mutaxassislar bo'yicha yangi o'sha prezidentimizning 64-sonli farmoniga muvofiq mutaxassislarning malakasini oshirish va sertifikatlash tizimi joriy etiladi. Bu uchun hozirgi kunda maxsus vazirlar mahkamasining qaror loyihasi tayyorlandi. Qaror loyihasi qabul qilingan tegishli vakolatli organlar bilan kelishilgandan so'ng qabul qilinadi. Qarorga muvofiq har bitta xabardor etish faoliyatini boshlash uchun xabardor etiladigan subyektlar o'zini malaka sertifikatiga ega mutaxassislari to'g'risidagi ma'lumotni ham tizim orqali yuboriladi.